Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda, mana, ko'rishinglar mumkin, HT fason uгологimiz. Bu materiali моющий materialdan bo'ladi. Bunga, молочный materialga серый manaqa gullarini kombinatsiya qilib ishlaganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi, mana mebelimizni. Bu mebelimiz razmeri 320 ga 220 bo'ladi. Yana xohlagan razmeringlarni заказ asosida ham yasab beramiz. O'zimiz, xudo xohlasa, qo'l mehnatlarimiz bo'ladi bu ishlar. O'zimiz yasaymiz uyda. Ko'rsanglar bo'ladi, bularni pampers пружина bo'ladi ichlari. Xudo xohlasa, мочалка lari ham yaxshi мочалка lardan ishlatilgan. Hamma yoqlari, xudo xohlasa, sifatli qilib ishlangan. Mana, pufiklarni ko'rsanglar ham bo'ladi. Pufiklari 50 ga 70 razmerda bo'ladi. Katta katta pufikdan bo'ladi. Bu ishlarimizni, xudo xohlasa, sifatiga javob beramiz. Ko'rsanglar bo'ladi qo'l bolishlarini ham. Mana, коричневый gul o'ziga yarasha ishni ancha ochib, chiroyli qilib turadi. Ko'rsanglar bo'ladi, obunachilar. Bu ishlarimizni Andijon viloyati bo'yicha доставка larimiz mavjud. Voha tomonlarga, Samarqand, Buxorolarga ham доставка larimizni mashinalarda gaplashib, hamma yog'ini qilib beramiz. Доставка lari ham kelishilgan holatda bo'ladi. Andijon shahar ichiga доставка miz bepul bo'ladi. Xudo xohlasa, ishlarimizga o'zinglar ko'rib, sifatiga baho berib qo'yaverasizlar. Bu ishlarimiz narxiga keladigan bo'lsak, bu ishlarimiz narxini 3 million 299 ming so'mdan qilib скидка narxlarida qilib yubordik. Obunachilar telefon qilib, pastda nomer qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqsanglar, xudo xohlasa, chiroyli narxlarda qilib, kelishtirib, olib borib, yetkazib, o'rnatib berish xizmatlari ham mavjud.